بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر قرآن الكريم قصلر صحبتنا دوام اترامز وتكنجة صحبتنا سيز عزيزلر بلن سورة بقرة دقة سير قصة حق دقة برش كنيدك بعون إسا سيزلر بلن بحال قدرت الله يردم بلن حارت ومارت قصة حق دقة صحبت لش ماشمز صحبتمزن عالدن شنو معلوم قلب قوي ماشمز كي عزيزلر بزلر قرآن الكريم دقة كين قصلر نوزن كين سيزلر كي بلدرش لك كي حركة قلب مز طول آياتلرنا تفسير يا كي وش قصلر ichida kelgan hodisalar haqida alohida bir mavzu qilib to'xtalamiz inshaalloh. Biz hozir esa faqat xorid va ma'rud farishtalarini qissalarinigina sizlarga aytib ketishlikka harakat qilamiz. Bevosita bu voqealar azizlar Sulaymon alayhisolatu vasallamning davrlariga taqaladi. Sulaymon alayhisalom bilasizlarki, payg'ambar bo'lishlik bilan birga podshoh ham bo'lganlar. Bu zotga juda katta o'sha mahalda bir mo'jiza bergan. Chunki Sulaymon alayhisalom yashagan davrlarda juda sehr kuchayib ketgan. Odamlar bilan jinlar shaytonlar aralashib bo'lib ketgan. Qur'on tafsirlarida keladi, jinlar osmonga farishtalarning gaplarini o'g'irlagani chiqib o'tirib olardi ekanlar. Ular biror bir narsani o'qib xabar qilsa, haligi jinlar u narsani eshitib, kelib biriga yuzni qo'shib, o'zini bir xabarchisini topib, ya'ni bir baxshi deymiz hozirgi tilimizda, bir folbinni topib, unga o'sha xabarlarni yetkazib, uni boshqa odamlarga u folbin orqali yetkazib, go'yoki g'ayb ilmini biladigan, taqdirni biladigan qilib ko'rsatishgan. Bunda jinlar harakat qilgan. Toki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga payg'ambarlik vazifasi yuklanib, Qur'on nozil bo'lgunga qadar shunaqa bo'lgan ular. Faqatgina o'sha payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam davrlaridan keyin ular gap o'g'irlagani chiqqanda Alloh ularga osmondan yulduzlarni, uchqunlarni yuborib, ularni boshiga urib halok qilgan. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan keyin ularga osmon eshiklari berkilgan. Sulaymon alayhisolam davrida ham juda ham bunaqa narsalar kuchli bo'lgan. Shuning uchun Alloh haqqazza va jalla Sulaymon alayhisolamga juda katta mo'jiza berganki, bu zot hatto jinlarni, devlarni o'ziga bo'ysintira olishlik, ularni xizmat qildirishlik, shamollarni bo'ysintirish va shuning bilan birga hayvonlarni tillarini bilishlikni ham o'rganganlar. Lekin o'sha davrda Sulaymon alayhisolamga dushman bo'lganlar, dindan ketganlar Sulaymon alayhisolam mo'jizalarini ham bu sehrgarlik deb sehr bilan almashtirishlikka harakat qilganlar. Imron ibn Xoris ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilib, u zotdan quyidagi xabarni yetkazadilar. Sulaymon alayhisolam hamma o'sha sehrgarlarni kitoblarini olib kelib, o'zlarini o'tiradigan kursisini tagiga ko'mib qo'ygan ekanlar. Va buni hammadan berkitgan. Sulaymon alayhisolam olamdan o'tgandan keyin Iblis alayhilani kelib odamlarga Sulaymon alayhisolamning taxtini tagida ko'milgan xazina bor deb aytgandan keyin odamlar kelib haligi xazina deb ochib qarasa, u yerdan sehr haqida kitoblar chiqqan. Shunda Iblis alayhilani odamlarga qarab ko'rdinglarmi? Sulaymon alayhisolam hech qanday payg'ambar bo'lmagan. Mana shu kitoblardan foydalanib sizlarni sehrlab yurgan degan gapni tarqatgan. Va o'sha gap odamlar orasida yillar davomida hatto payg'ambarimiz alayhisolam davrigacha davom etib kelgan. Eng birinchi bunda o'sha davrdagi yahudiylar tasdiqlagan. Ular Sulaymon alayhisolamni payg'ambar emas, sehrgar deyishlikka o'tgan. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan kelib so'rashganki, Sulaymon alayhisolamni haqida nima deysiz deganlarda u zot payg'ambar ekanligini aytganlar. Shunda yahudiylar Muhammad sallallohu alayhi vasallam Sulaymon alayhisolamni payg'ambar deyapti, u payg'ambar emas, u sehrgar dedilar. Alloh haqqazza va jalla ularning gapini inkor qilib aytadiki, sa'izu billah va ma kafara Sulaymon walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Mana bu joyda Alloh haqqazza va jalla aytibdiki, Sulaymon alayhisolam kofir bo'lmagan. Lekin shaytonlar kofir bo'ldilar. Yuallimuna an-nasa sihra, odamlarga sehr o'rgatib. Nozik gapiga e'tibor beramiz. Sehr bilan shug'ullanmagan demayapti Alloh haqqazza va jalla. Kofir bo'lmagan. Demak, Alloh saqlasin. Sehr bilan shug'ullanish bu kofirlik ekan. Bu yahudiylarga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bildirib qo'yishlik uchun Alloh haqqazza va jalla Qur'onda necha yil oldin bo'lgan voqeani haqiqatini bayon qilyapti.
odamlar endi sehr bilan mo'jizani farqiga yetmay hammani sehrgarga chiqarib, hatto Sulaymon alayhissalomning sehrgarga chiqqanidan keyin Alloh azza va jalla sehr bilan mo'jizani farqi bilinsin deb turib, o'sha yerda Bobil degan joyga bu Iroqda ikkita farishtani yubordi. Ularning ismlari Harut va Marut degan farishta. Bularga vazifa yuklatildi. Bularning vazifasi azizlar odamlarga sehr o'rgatish. Qizig'a qarang, sehr harom bo'lsa, lekin Alloh azza va jalla o'zi o'rgatib o'zi azob beradigan emas-ku. Ular sehrni o'rgatishlikdan oldin biror bir kishiga Harut va Marut ularga innama nahnu fitna fala takfur, ya'ni sen sehrni o'rgansang kofir bo'lasan, biz bir fitna sinov uchun kelganmiz deb aytardilar. Odamlar shundan keyin rozi bo'lib o'rgansa o'rgatardilar va ular shu bilan kofir bo'lardi. Eng birinchi ularga o'rgatgan narsasi nima edi? Qur'onda aytayaptiki, fayata'allamuna minhumma ma yufarriquna bihi baynal mar'i va zawjihi. Ularga er va xotinni orasini ajratadigan sehrni o'rgatgan ekan. Ayni mana shuni keltiryapti birinchi bo'lib, chunki inson uchun oila juda muqaddas. Agar sehr er va xotinni orasini judo qilishlik darajadagi kuchga ega ekan, u dunyodagi juda ko'p narsani buzvorishlikka qodir. Shuning uchun ham Alloh azza va jalla bu yerda birinchi bo'lib sehrgarlarni qiladigan ishi er va xotinni ajratishlik bo'ldi. Harut va Marutni shu gapidan keyin ham sehrni o'rganganlar, ular hammasi kofir bo'ldi. Aslida Harut va Marut farishtalari odamlarga mo'jiza bilan sehrni ajratishlik uchun yuborilgandi. Ushbu oyati karima bilan Alloh azza va jalla yahudiylarga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelib, Sulaymon alayhisalom payg'ambar emas, u sehrgar edi degan savoliga javob berib Alloh nozil qildi. Va mana shu Harut va Marut farishtasining ham qissasini bayon qilib ketdi. Demak, biz bugun o'rgangan qissamiz mana shu ikkita farishta Harut va Marutni Bobilga kelib, odamlarga sehr o'rgatganligi. Shuning uchun ham azizlar, sehr ilmidan qochishligimiz kerak. Sehrgarni hatto tasdiqlashdan ham qochishligimiz kerak. Bu narsalar eng katta gunohlardan biri. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam 7 ta halokatga olib boradigan gunohlarni sanab, mana shundan bittasi sehr dedilar. Sehr ilmi bilan o'rganish eng katta halokatga olib boradigan gunohlar. Qur'oni Karimda ushbu oyatda Alloh aytganidek, sehr bu kufrdir. Shuning uchun ham hech qachon sehr bilan shug'ullanmaslik kerak. Harut va Marut qissasini bayoni mana shu qisqagina berilgan, hali aytib o'tganimdek, sehr va jodular haqida, ularning muolajalari haqida, ulardan ehtiyot bo'lish haqida inshaalloh sehr haqidagi suhbatlarimizda davom etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.